Odamga уже tashlanib turibdi bu. Buqacha, qarang, qarang, odamga tashlanib turibdi, qarang buni. Bo'ynidan zinjir qo'ying-da siz, zinjir. Arqon uzib ketaman deb turman-da. Arqonni uzadi bu, arqonni uzadi. Сол үсті төбелесеміз. Үйреніп кеттім күнде бір жау. Төбелешesiz. Үсті көгеріп жатыр бәрі. Ko'karib yotibdi, ha? Oho, chataq. Ютубке қоясыздар. YouTube'ga qo'yib. Қолдар дірілдеп тұр Buqalarni. төбелескеннен кейін. Endi төбелешmiş bular bilan. Әй, берекет табың. Әй, сау болың. Хорезмнен келді. Нөкіске, Қарақалпақстан. Үйден ешкім бара алмайды менен басқа. Qara, bu o'zi narxozda shundan ham urishajak qo'yapti bular. Ketasiz. Bundan olsangiz, tarixni ushlab tursangiz, tez bitib ketadi, keyin buni o'zi bilan baylab qo'yaverasiz. Көрдіңіз ба? Yomon a? To'xtang mana. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugun Nukusga keldik. Үзіп кетпесін. Kalsiy o'tkazmaga. Shu darajada yomon, уже yili 1 yosh. 1 yoshmi? 1 yoshlik. 1 жас 9, 11. Buqacha, qarang, qarang, odamga tashlanib turibdi, qarang buni. E boy. Xudo xohlasa hozir buni to'q kalsiy o'tkazib yuvoshlashtiramiz. Mana Qanot og'amizning buqasi. Mana o'rtoqlar, bu molimizdan Qanot og'amiz ham shu darajada bezor bo'lgan. Odamga уже tashlanib turibdi bu. Qisib bo'p turing, bo'p turing. Men hozir narxozlik qiling. Қалас па қазір? Ova. Mana hozir bir amallab narxoz qildik buni. Болды, ішіп тұрамыз ба? Bir amallab. А то жіп үзіп кетсе кеттік. Yo'q, yubsa ham hech yoqqa bormaydi endi bu. Buni qaranglar. Shu darajada. Қалай? Жап жас. Bu ag'ada bu ullaysa bor-ku, ullaysa. Вообще kuch bermaydi bu sizga. Kuch bermaydi. O'rtoqlar, narxoz qilib qo'yibmiz. Yavash asavi chiqib yotgan. Nima desak bo'ladi endi bu? Ne bosilib qoladi? Chalasi mental bu. Bu вообще jillik ham kalladan normal. Mana ya уже kalla tashlab yotadi. Shu yondan kelolmay turibdi. Hozir men yetib olib men ne. O'zi ham nima bo'lganini hayron bo'lib turibdi. Tushunmay turibdi hozir nima bo'lganini buni. Ava, piyang bo'lib turibdi-da hozir, piyang. Narkozda ava. Bo'ynidan zinjir qo'ying-da siz, zinjir. Зінжірдің не арқан байлаймын ба? Арқан үзіп кете ма деп тұрмын да. Arqonni uzadi bu, arqonni uzadi. Сол, мына мынандайды қойдым да, қара. Мынаған ұрдым да, мынаны қазыққа қағамын. Мына ана Болды. қазықлар бар ғой. Bo'ldi. Бір ораймын да, осынша жетеді мынаған. Bo'ynidan zinjir kerakmi? Керек бола ма? Tak, burundan o'ssa kerakmidi? Yo'q, burundan o'ssa kerakmidi? Bo'ldi. Zincir үзіп кетпеймін жылмын. Иә. Yo'q, zinjir uzmaydi. Қайдан білейін шұға. Үсті төбелесеміз тағы. Үйреніп кеттім күнде бір жау. Төбелешesiz. Үсті көгеріп жатыр бәрі. Ko'karib yotibdi, ha? Oho, chataq. Ютубке қоясыздар. YouTube'ga qo'yib. Zayloq, u baribir nima deydi, sizga o'xshaganlar ko'radi-da buni, baribir yonib yurganlar. Сен абзырылам ғой, иә? Ha. Тұрмайды ғой, иә? Yo'q, полный, bemalol. Давай. Ya уже kalla tashlab yotsa videoga. Чё? Мына жаққа байлайды. Чё, чё, чё? Чё, чё, чё? Мынау ұйқы бар ау деймін. Қанша жоқ, иә? Бар ма? Ha? Ko'tingdan uraymi? Чё? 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 Чё jonivor? Чё? Endi hozir bularga no'xta baylaysizmi, nima baylasangiz, nima qilsangiz qiling. Narkozda vaqtida. Қалайын ба? Ava, полный qo'rqmay bemalol ishlayvering. Mana, уже bular qaranglar, Ikkisi ham yoq kalla urib turibdi bolaga bor-ku. O'zi qanaqa bilan qo'llarini ko'kartirib netib tashlagan. Bular endi ullaysa qanday bo'ladi? Shuni tasavvur qilish kerak-da. Ullaysa bular вообще bosh bermaydi. Mana, hurmatli kuzatuvchilar, Qanat ag'amizning asov Қолдар дірілдеп тұр. Buqalarini Төбелескеннен кейін. Asov buqalarini yuvashlatib berdi. Xudo xohlasa, Qanat ag'a mana. Endi төбелешimiz bular bilan. Әй, берекет тағың. Әй, сау бол міне. Sizning ham joningizga teganda bular bilan төбелешimiz. Ана қатты қысып байлап жатса, ешнәрсе қылмай ма? Hech narsa qilmaydi. Хорезмнен келді Нөкіске Қарақалпақстан. Shu darajada Qanat ag'amiz mana bezovta qilgan bular, bezor bo'lgan. Xorazmdan doktor chaqirib mana. Үйден ешкім бара алмайды менен басқа. Менің өзімді жайпап тастайды. Xudo xohlasa. Bo'ldi endi. Cho'tki bo'ladi. Qara, bu o'zi narxozda shundan ham o'shajaq qo'yapti bu bormi? Оны енді шынжырлаймыз бәрін біртіндеп. Bular tushunadi. Ә, жүнлері қараусыз қалған малдай болды. Ya buni beraman, darisini beraman, xudo xohlasa. Ketasiz. Bundan olsangiz, terisini ushlab tursangiz, tez bitib ketadi, keyin buni o'zi bilan baylab qo'yaverasiz. Болды, болды. Bu.